halol luqma rauf jilasun bo'lgan voqiyaga asoslangan 9 qism tayfur yo'qolib qolibdi qichqirgan nazifa edi uning nolasi butun qo'shq ichida aks sado qaytarib yoyilayotgandi bolamni topib beringlar xudo haqi topib beringlar go'zallik salonida soatlab turmaklatgan sochlarini yulib olgudek changallab shaxsiy tikuvchisiga ming ming liraga tiktirgan oqshom libosini parchalab tashlamoqchidek o'zini har yoqqa urib ertalab xudo buyurgani uchun bir musulmonning janozasiga borgan erini qopib bergan nazifa xonim hozir yoniga kelganlaridan alloh rizosi uchun o'g'lini topib berishlarini so'rab yolvormoqda edi hech kim tayfurning uydan chiqqanini ko'rmagandi shuning uchun lom mim deyolmayotgandi akasi karim ham bir necha yil avval uyushtirilgan mana shunday ziyofat payti yo'qolib qolgan qal nimadir deyishga qandaydir taxminni o'rtaga tashlashga hech kim yurak yutib jasorat qilolmayotgandi qiziq jinlar yoki parilarning ishimikan butun koshka oyoqqa turgan tayfurning yo'qolib qolishi mehmonlarni sarosimaga solib qo'ygandi keyin hamma o'z bolasini izlashga tushdi tayfurdan boshqa yana kimdir yo'qolgan bo'lmasin tag'in ha husrafbeyning qizi suhaylo ham kelganlar orasidan topilmadi tayfur suhaylo butun koshk ovozlaridan zirillamoqda faqat hech qanday javob yo'q ko'shk atrofiga bog' ichiga odam solindi bog'bonning qulbasi gulzorlarning titi piti chiqarib tashlandi balki ichib qayerdadir uxlab qolishgandir topdim ularni topdim bu yoqqa qo'shiqning yuqori qavatidan kelayotgandi bu ovoz hamma o'sha tomonga yugurdi yuqori qavatdagi xonalardan biri mehmonlar bilan bir zumda to'ldi xona ichida sharmandali bir manzaraga duch kelishdi bu yer yotoqxona atifbeyning qo'shkga tashrif buyurgan mehmonlari uchun tayyorlab qo'yilgandi tayfur bilan suhaylo karavot ustida qip yalang'och uxlab yotishardi mehmonlardan birining xayoliga bu xonani ham qarab ko'rish kelib qolgan va chiroqni yoqib ularni ko'rishi bilan topdim deb baqirib yuborgandi xonada birdaniga chiroqning yoqilishi va baqir chaqirdan keyin tayfur ko'zlarini qiya ochdi atrofga alangladi biroq hech narsani ko'rmayotganday edi keyin nimalarnidir sezib qolgan bo'lsa kerak ustini yopishga urindi qo'llari bilan ko'zini ishqaladi suhaylo esa hamon uning yonida hech narsani sezmay yotardi tayfur o'n uch suhaylo o'n ikki yoshda mitti ongi alkogol bilan zaharlanganidan keyin ki bolalar kinolarda tomosha qilgan sahnalarni sinab ko'rmoqchi bo'lgani ko'rinib turardi xonadagilar bir birlariga qarab qolishdi baqir chaqir tindi kutilmaganda xonani qah qaha tutib ketdi birinchi bo'lib kim boshlagani noma'lum edi ammo keyin hamma unga qo'shildi hech kim xafa bo'lmayotgan edi nazifa bilan suhaylonning onasi bir birlarini quchoqlashgan qo'yi biznikilar balog'atga yetganini isbotlamoqchi bo'lishibdi deb qulayotganlarga qo'shilishdi hozirgina ko'shkni tutgan dodvoy faryodlar bir zumda unutilib yana hamma qadahlarni qo'lga olib ulgurdi tayfur maktabni bitirgani shuningdek bira to'la balog'atga yetganini isbotlashi ham nishonlandi oqshom quyoshning qizg'ish nurlari ulug'tog' etaklari orqali butun bursaga yoyilayotgan mahalda atifbey ko'shk zalidagi bir divan ustida dong qotib uxlab yotardi butun boshli koshk urushdan keyingi maydonga o'xshardi gilam ustida ovqat qoldiqlari sharob shishalari singan qadah bo'laklari to'kilgan ichimliklardan qolgan dog'lar tayfur bechora bola ota onasining zamonaviy mafkuralari sabab ko'r ko'rona botqoqqa botib bormoqda edi oilasi mol dunyo deb din va iymondan ayrilgan or nomus hayot tuyg'ulari singdirilmagan o'smir vujudidagi tug'ma fazilatlar ham yo'qolib borardi va tayfurdan yuzlab kilometr uzoqlarda uning akasi karim yangi olamdagi ismi bilan abdulkarim yozgatning ulug' jomesida bomdod azonidan keyin iqomat takbiri aytmoqda allohu akbar allohu akbar ashhadu alla ilaha illalloh ashhadu alla ilaha illalloh musulmonlar bir chiziqda tekis saf tortib turishibdi imom boshchiligida namoz alo qilingach tasbeh o'girildi qo'llar duoga ko'tarildi qalblar allohdan madad shafoat tiladi dudoqlar duodan titrar qalblar merojga ko'tarilish huzuridan sarmast edi imom yo alloh o'lkamizni jannatmonand yurtimizni azon ovozidan mahrum aylama alloh yo'lida asrlar davomida qoniyu jonini bu tuproqlarda fido qilgan millatimizni din dushmanlarining yomonligidan asra muhofaza et bizni senga isyon qilib qo'yishimizdan shaytonga asir bo'lib qolishdan asra qalblarimizni hidoyat nuri ila ravshan qil bizlarni eng sharafli banda bo'lish ne'matidan mahrum etma so'nggi nafasimizda kalimai shahodat keltirib ruhimizni taslim qilishni biz ojiz bandalaringga nasib ayla omin namozdan keyin yusuf imom usmon afanda va abdulkarim birgalikda uyga qaytishdi yusuf birdan kimdir qo'lidan tortganini sezdi qaradi avvalgi ko'zlariga ishonolmay qoldi ibish shu zahoti quchoqlashib ketishdi keyin uni imom usmon afandiga tanishtirdi xuddi ukamdek yaqin insonim deb gap boshladi istanbulda bir necha oy birga ishlagandik ikkalamiz ham yelkamizga qopni tashlab kechgacha ko'chada kezardik chiqindixonalardan ko'cha ko'ydan qog'oz to'plardik ularnikida bir necha hafta yashaganman alloh rozi bo'lsin maddohlik qilayotgan bo'lmayinu ammo ulardan ko'p yaxshilik ko'rganman ibish uning gapini bo'ldi qo'ysangchi men senga nima qildimki ibish usmon domlaga qarab davom etdi aslida men yusufdan yaxshilik ko'rganman onam bilan men yusuf aytgandek istanbulda qog'oz to'plab ro'zg'or tebratardik allohga shukurlar bo'lsinki hech kimning qo'liga qarab qolmagandik ammo qog'oz to'plab topilgan pul nima ham bo'lardi kutilmaganda onam avariyaga uchrab kasalxonaga tushib qoldi zudlik bilan pul topishim kerak edi o'shanda birodarim yusuf qo'lida nima bo'lsa borini berdi bizga aslida biz undan qarzdormiz usmon domla boshini likillatib eshitib turdi ikki do'stning samimiy munosabati va gaplaridan ta'sirlandi bir biringizga bo'lgan bunday munosabat aslida sizlarning yaxshiligingizdan diningizdan va olgan tarbiyangizdan dalolat beradi dedi keyin ikki do'st va abdulkarim bir finjondan choyxo'rlik qilish uchun ibrohim qorining choyxonasiga taklif qildi va abdulkarimni albatta usmon afandining taklifini rad qilisharmidi ibrohim qori choy hozirlar ekan ular suhbatlarini davom ettirishdi yusuf ibishga o'g'lini tanishtirdi ibish abdulkarimga boshdan oyoq nazar solib chiqdi boshini siladi eshitishimcha hunar maktabini bitiribsan xo'sh litseyni qayerda davom ettirmoqchisan abdulkarim bu savolga javob bermadi boshini yana pastroq egdi ibish yusuf haliyam bir qarorga kelmaganini tushunib unga qaradi nima bo'ldi abdulkarimning qayerda o'qishi borasida haliyam bir to'xtamga kelmadingmi sen yusuf kelolmadikda butun boshli yozgatda hunar maktabining litsey bosqichi bo'lmasligi meni hayron qoldiryapti ibishning diqqati oshib boshini tebratdi ha yusuf yozgatda bo'lmasa istanbuldayam yo'q degani emas ku. Ko. bursada ko'rishganimizda menga nima deb va'da berganing esingdan chiqib qoldimi esimda esimda kuya dedi va biroz tinib qoldi ibrohim ham choylarni olib kelgandi bir ho'plamdan choy ichishdi keyin yusuf ta'sirlanib gap boshladi ha esimdan chiqqani yo'qku ya lekin bu istanbul shu darajada qo'rqib turibmanki abdulkarimni u yerga yuborishga ko'nglim hech chopmayapti abdulkarim kattalarni jim eshitib o'tirardi imom usmon afandi ibishga qaradi menga qarang birodar sizga o'xshab biz ham bu yerda yusufning birodarlari sifatida abdulkarimni o'qitishiga ko'ndirish uchun rosa urindik ammo yusuf ham biroz haq bo'lgani uchun o'g'lini istanbulga yuborishga ko'nmayapti unga qo'yib bersa boshlang'ich maktabdan keyinoq bolani olib ketardi avvalo allohga ke. keyin men va boshqa do'stlarga ishondi abdulkarim ham ko'z tegmasin bizlarni uyaltirib qo'ymadi ham diniy ilmini oshirdi ham o'qishni a'lo bahoga bitirdi ibish yaxshi yaxshi demak men do'sting emas ekanmanda menga ishonib topshira olmas ekansanda unaqa dema iltimos senga ishonmasligim mumkinmi qo'rqqanim istanbul albatta o'g'limning o'qishini katta odam bo'lishini men ham xohlayman ammo xudo ko'rsatmasin boshiga biror falokat kelsa keyin men nima qilaman ibish yusuf osonlikcha taslim bo'lmasligini tushunib yetdi indamay choyini ichib o'tirgan abdulkarimga qaradi xo'sh bolam bu gaplarimiz aslida hammadan ko'proq senga tegishli sen nima deysan abdulkarim boshini ham ko'tarmadi otasi o'tirgan jamoada fikr bildirmagan edi hozirgacha yarim ovozda bilmasam otam hamma narsani mendan yaxshi biladi dedi ibish abdulkarimning otasiga hurmatidan juda mamnun bo'ldi hatto o'zini bunday tutgandan keyin abdulkarimga bo'lgan mehriga endi hurmat ham qo'shildi nima qilib bo'lsa ham o'qishni istanbulda davom ettirish uchun abdulkarimni gapirtirish kerak edi yusufni yaxshi biladi biror narsaga qaror qildimi osonlikcha voz kechmaydi ammo abdulkarim xohish bildirsa yusuf ham bunga ko'nib uni istanbulga yuborishi mumkin edi shuning uchun abdulkarimga gapirishda davom etdi yaxshi gap aytding bolam albatta dadang yaxshi biladi va axloq odobli farzanddan qutulgan gap ham aynan shu edi ammo istiqboling masalasida jiddiy o'ylab ko'rish kerak abdulkarim yana boshini ko'tarmadi go'yo otasining ko'zlariga tik boqishdan qo'rqayotgandek edi bilmasam dadam hamma narsani yaxshi o'ylab ko'radi shundan keyingina qaror chiqaradi ibish bu safar katta to'siqqa uchradi ammo abdulkarim o'qishni xohlayotgani ayniqsa o'qishni istanbulda davom ettirishga istagi borligini his qildi to'g'riroq ichki bir ovoz shunday deyayotgandi xo'sh sen o'zing o'qishni istanbulda davom ettirishni istamaysanmi menga shundan gapir abdulkarim jim bo'lib qoldi nimalardir demoqchiyu bunga jur'at qilolmayotgani ko'rinib turardi yana ibish gap boshladi o'g'lim meni yaxshilab eshit otang o'qishingni no xohlayapti ammo istanbul seni yo'ldan ozdirishdan qo'rqyapti senga o'xshagan pokdomon vijdonli farzandni qo'ldan boy berishni xohlamayapti va bu borada u haq hozir sen o'zingga ishonayotgan bo'lsang faqatgina menga emas hammamizga ayt men shunday bir tarbiya oldimki istanbul emas butun dunyoning bor botqoqliklari to'planib ham meni yutolmaydi yo'ldan ozdirolmaydi de sen o'zingga bo'lgan ishonchni ko'rsat otang ham senga ishonsin abdulkarim kelgandan beri birinchi bor boshini sal ko'targanday bo'ldi otasiga qaradi nigohlarida go'yo otajon sizning tashvishingiz sababi rostdan ham shumi degan savol aks etardi ibish nihoyat g'alaba qilishga ishona boshladi gap aylanib shu yerga kelganda usmon domla ham indamay turolmadi bo'ldi qaysarlikni yig'ishtir yusuf o'zingga ishonganing kabi o'g'lingga ham ishonishing lozim shuniyam unutmaki istanbulda abdulkarimning diniy bilimlarni oshirishga vasila bo'ladigan qanchadan qancha xazinalar ham bor sen bu shahar haqida faqat yomon fikrlarga boraverma yaxshi tomonlarni ham fikr qilib ko'r abdulkarimdek ilm olishga bunchalar chanqoq iste'dodli yigitni bunday imkoniyatdan mahrum qilmaylik qara kutilmaganda Ibi shafandi bilan ko'rishib qoldik qoldiku bu mavzuda gap boshladik bugun ibish afandi istanbuldan kelib bomdod namozida biz bilan uchrashishi birga o'tirib abdulkarimning tahsili mavzusida jon kuydirishini kim bilibdi deysan bu ishda işte allohning hikmati yashiringanini nahotki sezmayotgan bo'lsang yusuf bu fikrlarga taslim bo'lgandek edi ota bola bir birlariga termilib turar ammo gapirishga jur'atlari yetmayotgandi yusufning qarashlarida avvalgi qaysarlikdan nishon yo'q ibishdan keyin usmon domlaning ham mavzuga aralashishi yusufni yumshatgandi abdulkarim gapirishga ilk marta jasorat qildi otajon menga ishonadigan bo'lsangiz inshaalloh sizni uyaltirib qo'ymayman men ilm olishga bo'lgan ishtiyoqni sizdan o'rgandim bugungacha sizning ko'magingiz va tashviqingiz bilan o'qidim bundan keyin ham albatta sizning yordamingiz bilan o'qiyman albatta agar siz izn bersangiz men nima desangiz qanday qarorga kelsangiz ham roziman bunga amin bo'lavering o'g'lining bu kutilmagan tashabbusi yusufni shoshirib qo'ydi lekin unga jahl qilish xayolidan ham o'tmadi o'tirganlarga bir bir qarab chiqdi keyin to'g'ri hammangiz haqsiz o'g'limning o'qishini ma'rifatli odam bo'lishini xohlamasligim mumkinmi meni qo'rqitgan narsa istanbulda o'g'lim bilmasdan harom luqmaga qo'l uzatib qo'yishi chunki harom luqmi shunday bir tuzoqki yusuf to'xtab abdulkarimga qaradi muhim qaror qabul qilganini ko'zlari aytmoqda edi o'g'liga qarab gapida davom etdi o'g'lim sen menga biroz jasorat bersang o'qishingga roziman abdulkarimning yuzi bir zumda yorishib ketdi butun borlig'ini qandaydir iliqlik qurshab oldi sevinchidan uchib ketayotgandek edi ko'zlari porlab gapira boshladi otajon bugungacha sizga loyiq farzand bo'lish uchun qo'limdan kelganicha harakat qildim nima bo'lganda ham bundan keyin ham shunday davom etadi ko'nglingiz to'q bo'lsin biroq hozirgacha bo'lgan xatti harakatim sizni qanoatlantirmagan bo'lsa menga shu olgan tahsilim ham yetarli abdulkarim boshqa gapira olmadi oraga yana jimlik cho'kdi hammalari ta'sirlanib ketishgan yusuf ham ko'z yoshlarini sezdirmaslik uchun boshini quya egdi ibish yusufga qaradi o'g'lingning o'qishga xarisligi, ishtiyoqiga o'zing ham shohid bo'lding ammo u o'zi aytgandek o'g'lingga nisbatan ishonching yetarli bo'lmasa bu ish shu yerda bitsin mavzu yopilsin tamom va vassalom yo'q men o'g'limga doim ishonganman bundan keyin ham ishonaman deydigan bo'lsang ochig'ini ayt biz ham sevinaylik yusuf qizarib ketdi o'g'liga ishonmasligi mumkinmi abdulkarimdek bir farzandga ishonch bildirmaydigan bo'lsa ishoniladigan farzand qanday bo'ladi unda lekin istanbulda bir kun kelib atifbey oldidan chiqib qolib tasodifan haqiqatni bilib qolsachi keyin nima bo'ladi endi yusufning xayoliga shu hadik yopishib oldi abdulkarim o'qishni xohlayotgan edi ibish va usmon domla ham uning o'qishi tarafdori ularni bu fikrdan qaytarish uchun atif bey haqida gapira olarmidi imom usmon afandi yusufning og'ziga talqon solib olganini ko'rib sukut alomati rizo deyishadi yusuf afandi dedi og'iz ochmay o'tirganingga qarasak axiyra abdulkarimni istanbulda o'qitishga rozi bo'lganga o'xshaysan qani yana bir finjondan choy çay ichaylikchi yusuf usmon domlaga qaradi javob bermadi yengilgina tabassum qildi ich etini kemirayotgan g'ulg'uladan qutula olmayotgandi uning bu noodatiy holati abdulkarimni qo'rqita boshladi yoki o'qish uchun qaysarlik qilib otasini xafa qilib qo'ydimikan sekingina otajon deb gap boshladi mening istanbulda o'qishim sizni shunchalik o'ylantirayotgan bo'lsa ruxsatingiz bilan gaplarimni qaytarib olmoqchiman men avvalo alloh keyin sizlarning soyangizda bu yerda hunar bir nimalar o'rgandim ilmimni shu yerda qolib ham oshira olaman sizdan ham ko'p bora eshitganimdek inson uchun muhimi faqat ilm emas muhimi inson dunyoga nega kelganini anglab yetishi va buyuk yaratuvchi oldidagi burchini ado eta olishidir siz bilan baxtsiz emasman umrimning so'ngigacha sizlar bilan qolishga tayyorman abdulkarimning gaplari yusufni to'lqinlantirib yubordi ibish va usmon domla ham jimgina qiziqish bilan yusufni kuzatib o'tirishardi yusuf sekin o'rnidan turdi o'g'liga yaqinlashdi uning boshini mehr bilan silay boshladi yo'q o'g'lim sen o'qiysan o'z sohangda eng baland cho'qqini zabt etishing uchun men ham qo'limdan kelgan barcha ishni qilaman allohni unutmas ekansan sendan ko'nglim to'q bo'ladi xavotirlanishga sabab ham bo'lmaydi qo'lingdan kelganicha bor imkoning bilan o'qi mana usmon domla va do'stimiz ibishning yonida senga so'z beraman seni istanbulga yuboraman ota bola bir <laughs> birlarini quchoqlashdi imom afanda va ibish bu quvonchli manzarani o'zgacha kayfiyat bilan kuzatishmoqda edi to'qqizinchi qism tugadi